Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz Java Server Pages haqida bo'ladi. Yoki bo'lmasam qisqacha qilib JSP deb o'tishimiz mumkin. Java Server Pages bu dasturchilarga dinamik generatsiya bo'ladigan veb sahifalarni yaratishga yordam beradi. Albatta, veb sahifalar HTML va XML va shunga o'xshash texnologiyalar asosida quriladi. Java Server Pages server tomonidagi kontentlarni veb sahifaga server asosida uzatib beradi. Demak, JSP 1999-yili Sun Microsystems tomonidan yaratilgan. JSP xuddi PHP va ASP.NET texnologiyalariga juda o'xshash, lekin Java asosida ishlaydi. JSP va Java servletlar Javada server side yozish uchun ishlatiladi. Demak, JSPni nima maqsadda ishlatish mumkinligini bilib oldingiz. Keling, endi JSPni life cycle haqida gaplashib o'tamiz. JSPni life cycle, ya'ni ishlashi xuddi servlet life cycleiga o'xshaydi. Lekin bunda bitta qo'shimcha qadam bo'ladi, ya'ni JSPni servletga kompayl qilib o'tiladi. Xo'sh, JSP bilan servletning nima farqi bor? Java servlet shunday texnologiyaki, web yoki biror dasturni serveri bo'lib ishlay oladi va xuddi middle layer ko'rinishda ishlaydi. Servlet bilan ishlasangiz, foydalanuvchini barcha kiritgan ma'lumotlarni yig'ib borishingiz mumkin bo'ladi. JSP'da ise dinamik kontentlarni qo'llaydigan web sahifalar web serverda yozishga yordam beradigan texnologiya va siz bunda Java kodlarni HTML kodning ichiga maxsus JSPni teglari bilan yozib o'tishingiz va ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Yana takrorlab o'taman, JSP bu xuddi PHP va ASP.NET texnologiyalariga o'xshash server tomonidan ishlaydigan texnologiya yoki masalan framework. JSPda kodlash Java servletlardan ancha oson. JSPni server-side scripting language deb ham ataydilar. JSP va servletlarni advanced darajada tasvirlamoqchi bo'lsak, misol uchun MVC'da JSPni view deyishimiz, servletni esa controller sifatida atashimiz mumkin. Ko'pchilik Java-chilarga JSPni yoqadigan tarafi maxsus teglar asosida HTML ichida o'zingizni Java kodlaringizni yozib ketishingiz va shuningdek Java binlariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Keling, endi NetBeans muhitida o'zimizni birinchi JSP Hello World web applicationimizni yozamiz. Demak, faylni bosamiz, bu yerdan new project tanlaymiz va ko'rsatuvchisiz, bu yerda categoriesdan, kategoriyadan Java webni tanlaymiz va bu yerda web application mana. Demak, next va endi biz projectning locationini, project name'ini ham berishimiz kerak. Hello JSP deb nomlaymiz. Demak, next bosamiz. Va bu yerda server va settingslarni tanlashimiz mumkin. Demak, serverimizda hozir Apache Tomcat'ning 8-chi versiyasi o'rnatilgan. Agar o'zingizga qulay bo'lgan boshqa server bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan tanlashingiz, ko'rsam add orqali qo'shimcha serverlarni qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Demak, men Apache da ko'p ishlaganim uchun Apache ni tanlab o'taman yoki bo'lmasam siz bu yerda Glassfish ni, NetBeans ni ichida built-in bo'lib keladigan serverni o'rnatishingiz mumkin. Demak, buni tanlaymiz. Bu yerda endi Java Enterprise Edition versionini tanlashimiz kerak. Ko'rdingizdek, eng so'nggi versiyasi 7-chisi. Va bu yerda context pastda biz o'zimizni serverimiz qaysi pastda ishlashini kiritib o'tishimiz kerak. Ya'ni quyida slash hello JSP deb yozilgan. Bundan oldinda o'sha serverni manzili yoki bo'lmasam hozir biz Apache bilan ishga tushiradigan serverimizni porti bo'ladi. Demak, next. Endi bu yerda qo'shimcha frameworklarni tanlashingiz mumkin. Misol uchun Spring Web MVC bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, yoki bo'lmasam Java Server Faces, Struts, Hibernate bo'yicha. Biz hozir oddiygina Hello World nomli JSP web applicationimizni yozamiz va bularni qo'shishimiz bizga kerak emas. Demak, finish. Demak, ko'rib turganingizdek, bizga quyidagi index.html nomli HTML fayl generatsiya qilib berildi. Endi bu yerda ko'rib turganingizdek, Hello JSP mavjud projects bo'limida. Va buni ochadigan bo'lsak, uning ichida web pages, source packages, libraries, configuration files direktoriyalari, folderlari mavjud. Buni ochadigan bo'lsangiz, o'zini manifesti, context XML mana ko'rishingiz mumkin. Context pastda quyida keltirib o'tilgan va bu yerda dastur create qilingandan keyin ham buni o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Va libraries'da JDK'ning 8-chi versiyasi, Apache Tomcat ham 8-chi versiyasi mana. Source packages'da hech vaqo yo'q. Web page'ni ochadigan bo'lsak, bizda mana shu
index.html fayli mavjud. Bizga bu index.html fayli umuman keragi yo'q, shuning uchun delete qilib yuboramiz. Yes. Va endi web pages ni tanlab turgan holatda context menyuni ochamiz. New bo'limida JSP ni tanlaymiz. Va endi file name ni kiritishimiz kerak. Index deymiz buni ham. index.jsp bo'ladi. Projectimiz hello.jsp da, location web pages da, folder ko'rsatish shart emas. Va bu yerda optionsda JSP file standart syntax tanlab turilgan holat bo'lishi kerak. Finish ni bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, bizda index.jsp fayli generatsiya qilib berildi. Demak, bu yerda pageimizni content type ga kiritib o'tirgan text yoki HTML da, UTF 8 da va bu yerda boshqa HTML taglar. Demak, run qilib ko'rishimiz mumkin. Va ko'rib turganingizdek, localhostimizda 8084 portida hello.jsp context passida bizni index.jsp faylimiz ishga tushdi. Kelganda body'ni ichiga o'zimizni kodlarimizni yozib o'tamiz. Demak, paragraf ochib olamiz. P mana va endi bu yerga Java kodlarimiz HTMLni ichida ishlashi uchun JSP ning maxsus tagini yozishimiz kerak. Bu belgi va %ni yozamiz. Mana o'zi shablonlar chiqarildi. Enter. Va endi yopish uchun quyidagi belgilar. Va endi bu yerga Java kodlarimiz yozishimiz mumkin. Demak, string message nomli o'zgaruvchi va bunga hello jsp world nomli qiymatni beramiz. Va bundan chiqqan holatimizda yana quyidagi belgini yozamiz. Va bundan keyin tenglik qo'yamiz. Endi expression bilan yozishimiz kerak. Demak, endi oddiygina message ni msg ni bu yerga yozishimiz mumkin va yopish uchun mana. Demak, buni saqlaymiz. Buni refresh qiladigan bo'lsak, ko'rtirasizdek, hello jsp world nomli o'zgaruvchimizni qiymati chiqarildi. Demak, bu video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizga bermoqchi bo'lgan asosiy ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Agar JSP ni mukammal tarzda o'rganmoqchi bo'lsangiz, videoni tagidagi descriptionda JSP bo'yicha bir necha manbalarni keltirib o'taman. Aynan shular asosida siz JSP ni har bir detalini birma-bir o'rganib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Agar video yoqqan bo'lsa, iltimos like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.